Hürmet. Assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm. Xullas bizning Nukus innovatsion institutimiz O'zbekistondagi xususiy institutlarning ichida top 10 talikka kiradi. Va eng zo'r narsalarga eng arzon kontrakt bizning institutda. 8 ta yo'nalish bor bizda. Eng zo'r o'qigan talaba Yevropaning bir nechta davlatlariga o'qishga jo'natiladi. Eng zo'rini aytaymi? Samarqandda ham qabul boshlangan. Tushundingizmi? Hammaga tushunarli bo'ldimi? Qani hamma jismon tarbiya darsiga tezlik. Tez. Yo'q-da. Qanzani ko'rmang. Men ichimdan tiyoqimman. Aylanay, bu safar paketcha yozaman, qaymi? Davay. Ketdi, qizlar tashab qo'yaman. Mayli. Shunno chiroyli qizlar, Jiguli'da ketasizlar. Mana Captiva tayyorlab qo'yamiz. Xohlasanglar, Malibu'da tashab qo'yaman. Bizlar O'tkir aka bilan ketamiz. Bu yinaro qizlar nimani deb plan qilyapti? Aniq. Och qorning tinch qulog'ing. Tinch o'tiray. Akalar, o'zingiz aytdingiz-da, men ishdan chiqib qoldim-da. Bu qizlar mindir bir-bir palakati boshda jo'p bo'ldi, o'chib qolmay, yana.